Lionel Messi sendan yaxshiroq futbolchimi? Bilmayman, balki. Bu unchalik muhim emas. Biz 15 yil davomida bir sahnada baham ko'rdik. Men va u. Nazarimda futbol tarixida bunday holat deyarli bo'lmagan. Ikki futbolchi shuncha yil davomida bir sahnada birga bo'lishi. Messi fantastik bola va fantastik futbolchi. U futbol tarixida munosib o'rin olgan. Men shuni bildimki, u meni yanada kuchliroq futbolchi bo'lishga undadi va men ham uni yanada yaxshiroq futbolchi bo'lishga undadim. U sen qarshi o'ynagan eng kuchli futbolchimi? Ha. Hello, I'm Cristiano Ronaldo. Recuerda mi nombre, Leo Messi.